2022 yil ham yurtlarimizdan kimning imkoniyati UFC da jang qilishga yaqin. Nursulton Ro'ziboyev. 2021 yil Ro'ziboyevlarning kattasi uchun juda omadli keldi desak yanglishmaymiz. Nursulton 2021 yilning o'zida 6 jang o'tkazib, barchasida muddatidan oldin g'alabaga erishdi. Open FC chempionlik kamarini qo'lga kiritib, ilk bor himoya jangini ham o'tkazdi. 2022 yil 5-fevral kuni navbatdagi himoya jangini o'tkazadigan Ro'ziboyevning imkoniyatlari bu yil hammadan ko'ra ko'p. Shohasan Mirzamatov 2021 yilda Mirzamatov 7 jang o'tkazdi va ulardan 6-tasini muddatidan avval g'alaba bilan yakunladi. Faqat bitta jangda hakamlar qaroriga ko'ra g'alabaga erishdi. Qisqa vaqt ichida o'zbek MMA'sida katta sakrash qilgan Mirzamatovni 2022 yil eng nufuzli promotionda ko'rsak, ajab emas. Ramazon Temirov 2021 yilni 4-ta g'alabali seriya bilan yakunlayotgan Temirov uchun bu yil ham sermahsul bo'ldi. Avvaliga Qo'qonda, Qozog'istonda, so'ng Braziliyada va nihoyat Toshkentda bir-biridan yorqin janglar o'tkazgan Temirov katta ehtimol bilan 2022 yil oxirida Qo'shma Shtatlarda jang qiluvchi o'zbeklar ro'yxatida. Avliyoxon Hamidov yil boshida o'zini xarakterli jangi bilan ko'pchilikni yodida qolgan Hamidovni viza bilan bog'liq muammolari hali hamon davom etmoqda. MMA'da ulkan tajribaga ega karate ustasi ham 2022 yil o'z vaznida va o'z karyerasida keskin burilish qilishiga ishonamiz. Xo'sh, yana kimlar bu ro'yxatda bo'lishi mumkin? Fikringizcha, 2022 yil yana kimlar eng nufuzli promotionda jang qiladi? Biz kimnidir ajratmadik. Real, aktiv, haqiqatga yaqin natijani yashirmay sizga havola qildik.